Bu videodan keyin sizlar ham avtomobilingizga to'g'ri diagnoz qo'yishni o'rganib olasizlar. Men nimaga buni qilib aytayapman? Hozir men Sunnat akamlarning oldilariga kelganman, ya'ni avtoservis UZB asoschisining oldilariga kelganman. Ayrim bir savollarimiz bor. O'shalarga mijozlarimiz uchun javob olib beramiz. Cobalt avtomobilda bilsangiz tormoz bosganda pedalga urib tashlaydi, udar keladi. O'sha nimadan aka? Bu narsa asosan opon diskani deformatsiya bo'lgandan kelib chiqadi. Bunga sabab yomon kalotka qo'yib qo'ygandan bo'lishi mumkin yoki-da qizib turganda kashir uradi, o'sha narsalardan ham deformatsiya bo'lib qoladi. Razvorotlarda rulni oxirigacha burganimizda taqiladigan ovoz chiqsa motor tarafdan, u nimadan bo'lishi mumkin? Motor tomondan chiqmaydi, asosan pastdan chiqadi. Razvorotlarda taqillab ketsa asosan granatadan bo'ladi. Mashinam kam probeg yurgan deyishyapti, lekin o'ng taraf chap taraflardan to'qillagan ovoz chiqyapti deyaptilar. Nimadan u? Asosan mashina 60 ming, 70 ming probeglarda sterilizator tagi ketib qoladi. O'sha narsadan ko'pchilik polni hado qilib tashlaydi. Yana bitta muammo bo'lishi mumkin, amortizator tagi tosh kelib qoladigan odati bor ko'plarda. O'sha narsadan taqillab ovoz bera oladi. Yozgi kunida ham konditsioner yoqib yursam, motor tarafdan chirillagan ovoz chiqadi deyishyapti. U nimadan aka? Bu narsa ikkita narsadan bo'lishi mumkin. Remenni ligirovka qilib turadigan nachtildan, agar nachtilni alishtirganda ham yoqa olmasa, mana bu ko'p muammo bo'ladigan generator shkifidan bo'ladi. Bu akamga ham yakras generator shkiflarini qo'yib beramiz. Nachtillar o'zi yaxshi. Mashinasi bilan ishlarni bitkazib beramiz. Agar sizlarning ham avtomobilingizda shunaqa muammo kuzatilayotgan bo'lsa, endi nimadan bo'lishini bilib oldinglar. Agar o'zingizlar diagnoz qo'ya olmayotgan bo'lsanglar, o'zimizga olib kelinglar, biz sizlarga aniq diagnoz qo'yib ishlarni bitkazib beramiz. Kafolatli avtoehtiyot qismi olish uchun pastdagi nomerlarga murojaat qilasizlar.